Reanimash bilan tinch qatnashib ketib o'lganlar. Aslida. Endi yashashim kerak. Ikkita qizim уже 18-19 yoshda. Kasal bo'lmasligim kerak. Ko'chkada ham ozgina tuzilib bor ekan. Bitta ikkisi tez bor ekan. Katta emas ekanmiz. Tug'maman shunga tegish kerak emas. Levaya pochkada. Shunda og'riq bo'lyapti oxirida. Ko'psigan. Hozirda har soatda chiqaman, kechasi. Ertalabgacha bir 5 marta. Hozirgi kunda o'zidan qoladigan gap yo'q. Sahrin diabet faqat borsa rivojlanadi, keyin orqaga qaytadigan joyi yo'q. Shuning uchun mana shu operatsiya o'ylab topilgan. Hozirgi kunda yaxshi samara berib kelyapti. Men juda qiziqib, har yerga surishtirib, o'sha tanlashtirib kelgandim. Ko'rib, siz roliklaringizni ko'rib. Xo'p, men o'ylayman, analizlaringiz yomon emas. Operatsiya qilsa, xudo xolisa samarasi bo'ladigan. Xo'p, bizda operatsiya jarayoni qanaqa bo'ladi? Bilsangiz kerak, analizlarni, qolgan analizlarni, operatsiya uchun analizlarni topshirasiz. Qon, siydik, yuragingizni hammasini qayta ko'rib chiqamiz. Hammasi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, yotqizib, ozgina tayyorlab operatsiya o'tkazishimiz mumkin. Operatsiyadan keyin 2 kun yoki 3 kun yotasiz. Operatsiyadan keyin odatda ertasiga yoki indiniga sahr normaga tushadi. Undan keyin ozgina dieta qilinadigan joyi bor. Shu bilan xudo xolisa sahr uyqu davriga o'tib ketadi. Aksariyatida endi sizniki juda baland emas. Mana kechagina bitta xolamlarni operatsiya qildik, dolapa degan ayollar 14-15 bilan kelgandilar. Mana kecha yozib yuboribdilar, bugun ham yozdilar. 5-9 mana shunaqa bo'lib turibdi. Xudoga shukr. Yomon natija emas. Oshmaydi keyin. Xudo xolisa oshmaydi. Xudo xolisa oshmaydi. Chunki endi yashashim kerak. Ikkita qizim уже 18-19 yoshda. Kasal bo'lmasligim kerak. Shuning uchun o'ylab qarasam, endi o'zim kasallik oldimdan bor, kroniskiy. Pankreatit, sistit, chiqib hammasidan bor. Endi u davleniya bor. Hammamizda bor-da. O'chirsa hammada bor. 25 yil davolandim. Lekin o'zingiz aytayotgan ko'rdim, jigarni yomon deb yozmagan shekil. Har yili omonxonaga boraman, lekin oxirgi paytda shu omonxonadan foyda topdim. Shu gaz chiqqandan beri boramman, obid sodiruvchi topdim internetdan, shuning uchun sizga keldim. Bo'ldi aka. Bo'ldi aka. Xudo xolisa qo'ldan kelgancha o'tamiz-ku. Shu yoq yaxshi bo'lsa inshaalloh. Xudo xolisa shu. Vazningiz qanaqa? Vaznim 79 ga tushgan edim. Endi kilo oz deb. Endi sizlarda sal vес bo'lish kerak deganiga 3-4 kundan beri 84 ga chiqdim. Nima bo'lsa yeyib atayinda. Nima bo'lsa yeyib yotibman, yemaydi. Ay yaxshi. Bo'yingiz necha? Bo'yim 1.70 bo'lish kerak. Shunaqa yuradi. Ay yaxshi. 28 ekan deymiz. Bizda bir ishlaymiz, qo'shilgan ekan. Ular u yoq o'zim vodiylarni, u yoqqa ham qiziqib ko'rdim. Gruppalarni ham kuzatdim, unaqa ko'zim to'lmadi. Endi siz haligi jurnalist boshqa bo'lsangiz, men mashq klinikada qilib beray operatsiyasini. Chiroyli qilib. Qachon operatsiya qildirmoqchisiz? Bilmadim, nimagadir ko'ngil sizga chopdi, shu bu yoqdan o'zingizga operatsiya qildirsan. Xursand bo'lamiz. Xudo xolasa keyin shu bilan shu sahr bolasini qutulib ketaman, keyinchalik yana qaytib qolmaydi. Yo'q, mana bunaqa narsa. Sahr uyqu davriga o'tadi. Uxlaydi, shu bilan xudo xolasa, endi biz ham bandamiz. Nechta bemor operatsiyaga o'tgan bo'lsak, xudoga shukr hammasi haligi. O'zi umuman mana bariatrik operatsiya bor-ku. Birinchi ajreniya qilinadi. Ajreniyada ham biz aytamiz, ortiqcha tana vazn bor-ku, o'shani 80-90% ketadi. Bu yozilgan. Bu men o'ylab topmaganman bu operatsiyani. Mengacha o'ylab topishganda yozilgan 80-90%. Davleniya ham 80-90% orqaga qaytadi. Endi qaysidir 70, qaysidir 80 deyilgan, xuddi shunaqa sahr ham 80-90% orqaga qaytadi. Misol uchun 10 единица olayotgan bo'lsangiz, siz 1 yoki 2 единицаga tushishingiz isbotlangan bu. Misol uchun siz bitta butun siyafur ichayotgan bo'lsangiz, misol uchun siz уже 10 dan 1 nechasiz degan joyda yoki umuman ichmaysiz degan joyda. Xudo xolasa sizniki siz ko'rsatkichlaringiz ham o'ylayman yaxshi bo'ladi. Chunki ota-onamda bo'lmagan. Endi nimadan shu koronavirusdan keyin bo'ldi? Reanimash bilan tinch qatnashib ketib o'lganlar. Shunday ko'p nima bo'ldi. Onam birdan o'tib qoldi. O'zim mashhurlar nimasiga bo'ldimmi yo koronavirusdan keyin shunaqa bo'ldimmi?
Endi sabab stress ham bo'lishi mumkin. bo'lmagan, ha, Stress ham bo'lishi mumkin. shunga o'ylayapman, balki yaxshi xohlasa. Xudo xohlasa. Vazn tashlash. Qarang, sizga mana bunaqa operatsiya turlari bor. Endi o'zi standart hammasi qilinadi, o'ylangan. Sizga shunaqa tur qilinadi, vazn kamroq tashiydigan. Men sizga xohlasangiz bemorlarga ulab berishim mumkin. Vazn kamroq tashiydigan turni qilib beraman. O'ylayman, endi tashamaysiz emas, 5-6 kilo tashishingiz mumkin. Lekin ozib ketadigan qilmaymiz. Ishxonada ham hammaga maqtardim, shunaqa operatsiya qilmoqchiman. Endi model bo'lib ishlayman, meni sochlarimni o'stiraman. Maqtanib keldim lekin hammaga. Reklama ham qo'raman, xudo xolisa yaxshi bo'lib ketdi. Bo'ldi, unaqa bo'lsa borishingiz. Iloji bo'lsa sal oldinroq tekshiruvdan o'tib qo'ysangiz yaxshiroq. Nima uchun? Bo'lishi mumkin-ku, biz zon tutamiz, oshqozonni ko'ramiz. Haligi yalag'lanish yoki shamollash chiqib qolsa, чтобы siz aytayotgan misol uchun aytaylik, siz больничный ochib chiqib, misol uchun aytaylik, 5-da больничный olmoqchimisiz? Iloji bo'lsa 2 kun, 3 kun oldin yoki 1 hafta oldin narsa o'xshab qo'ying. Vudruk boyagi shamollash yoki yalag'lanish chiqsa, biz shu 5-gacha davolab olaylik degan maqsadda. Umumiy hisob necha kun yotiladi deb? 2 kun yoki 3 kun. 3 kun. Operatsiyadan keyin operatsiya bilan 3 kun. Mana aytaylik, mana bugun nechinchi? 6-mi? 6-da operatsiya bo'ldingiz, 9-da chiqib ketasiz. Yo'q, kelgan kun bo'lmasa kerak, bordan oldin keladi. Qarang, bu operatsiya uchun oldin edi. Hali 2 kun oldin yotqizib, tayyorlab, unaqa ham qilib ko'rdik deb o'zim tajribamdan kelib chiqib. 1 kun oldin ochiq qoldirib, suradigan dorilar bersak, operatsiyagacha bemorlar so'lib qo'yadi. Shuning uchun aytamiz, mana bugun siz operatsiya bo'lasiz, misol uchun 1 kun oldin yengilroq bulyon iching, lekin iching deymiz. Tushunasiz, shu bemor so'lib qolmasin. Mana og'ir vaznli bemorlar keladi, 150-160 kilolarda, ular doim ichishga o'rganganda, biz 1 kun oldin ichishni to'xtatib qo'ysak, ular operatsiyaga shu stress bilan kiradi, so'lib kiradi. Shuning uchun bunaqa narsalar hozir shart emas. Faqat aytganini qilib kelsangiz bo'ldi. Operatsiya 2 soat, 3 soat, 1 soat 20 minut qildim. Ha, yaxshi. Tezroq katta operatsiya emas, xudo xolasa o'ylayman. Rahmat doktor. Umringiz uzoq bo'lsin, martabingiz ulug' bo'lsin. Kamida sog'liqni saqlash vaziri bo'ling. Biz mamlakatda ham tibbiyot yanada rivojlansin. Davlat nimalarda, kasalxonalarda ham. Hamisha yuzingiz yorug' bo'lsin, qo'lingiz yengil bo'lsin. Bizga ham sog' salomat bo'ling. Mana havolasi faqat. Xo'p bo'ladi. Rahmat sizlarga. Sog' bo'ling. Siz bilan bog'lanadigan bo'lsam, yana kelaman-da o'shanda.